Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz mehmonlari. Siz mashhurlar dunyosi kanalidasiz. Demak, bugungi ijodkorimizni, bugungi mashhur insonimizni tanishtirishni boshlaymiz. Sardor Rahimxon, O'zbekistondagi taniqli qo'shiqchi va radio boshlovchi. Uning ota-onasi xuddi Sardorning o'zi kabi bir kuni kelib o'g'lining butun mamlakat bo'ylab mashhur bo'lib ketishini o'ylamagan. Bugungi kunda u o'z vatanida juda mashhur bo'lib, dunyoning boshqa mamlakatlarida ham muxlislar qozonishda davom etmoqda. Uning iste'dodi aniq. Tinglovchilar nafaqat Sardorning yoqimli ovozini, balki xarizma va tashqi jozibadorligini ham ta'kidlashadi. Bo'lajak qo'shiqchi 1981 yil kuzning boshlarida Toshkentda tug'ilgan. Uning asl ismi Sanjar Rahimov. Bola butun bolaligini uyda ota-onasi bilan o'tkazadi. Ko'pincha qo'shnilar bog'iga o't qo'ygan, o't yoki suv bosgan podval uchun uning ustidan shikoyat qilish uchun kelishgan. O'zining bezorlik xususiyatiga qaramay, bola maktabda yaxshi o'qigan. Maktabni tugatgandan so'ng Rahimxon Toshkent texnika universitetining elektronika, avtomatika va texnik hisoblar fakultetiga o'qishga kirdi. Ota-onalar o'g'lining olim, diplomat yoki hokimiyat xodimi bo'lishini xohlashdi. Sardorning o'zi birinchi favorit qo'shig'ini 2002 yilda yozgan. Rahimxon o'zi buni sinov versiyasi deb ataydi. Tez orada u ishonmasman kompozitsiyasini va yana bir nechta treklarni taqdim etadi. Rahimxon qo'rquvdan farqli o'laroq qo'shiq hitga aylanadi va keyinchalik turli xil mukofotlarda bir necha nominatsiyalarga sazovor bo'ladi. 2007 yilda ijrochi Arazingiz albomini tomoshabinlarga taqdim etadi va darhol muxlislar qo'shiqchining Xafagarchilik deb nomlangan yangi hitini oladilar. Buning ortidan 2008 yilda yana bir disk Seni asragayman va Samarqand go'zalligi trek chiqadi. Rekordni qo'llab-quvvatlash uchun 2008 yil oktyabr oyida xonanda O'zbekiston shaharlarida bir necha konsertlar o'tkazadi. U tobora ko'proq muxlislarni, shu jumladan Rossiyada ham ko'paytiradi. 2009 yilda amalga oshirilgan ishlar uchun Sardor Rahimxonga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni berildi. 2014 yildan 2016 yilgacha Sardor yana 3ta Tanhoginam, Malikam va Faridam albomlarini yozdi. 2017 yilda Onam trekida video paydo bo'ldi va 2018 yilning mart oyida Sardor Malika Leyli deb nomlangan yangi qo'shig'ini yozdi. Ammo Sardorning karyerasida nafaqat yakkaxon kompozitsiyalar mavjud, balki u o'zbek sahnasining boshqa vakillari bilan hamkorlik qilishga qarshi emas edi. Masalan, 2018 yil yanvar oyida ijrochi Shohzamon bilan Narx qancha mehrini aytding ta'sirli qo'shig'ini yaratadi. Sardor Rahimxon otasi Rahmat Rahimovni mehribon va yaxshi odam, onasi Marg'uba Rahimovani esa o'g'lini tushunadigan va doim qo'llab-quvvatlaydigan dono, o'zini tutadigan va aqlli ayol deb atab, oilasi haqida juda iliq so'zlar aytadi. Uning ikkita akasi bor. Biri Anvar, ikkinchisi Nodir. Qo'shiqchi o'zining shaxsiy hayoti haqida kamroq tarqalgan, ammo matbuot Rahimxonning rafiqasi va 3 farzandi borligini biladi. Turmush o'rtog'i nima qiladi va Sardor oilasi haqida boshqa ma'lumotlar ommaviy axborot vositalaridan yashiringan. Xonanda muxlislarni hozir ham yangi qo'shiqlar bilan xursand qilishda davom etmoqda. 2018 yil oxirida qo'shiqchi Sanamjon nomli yangi qo'shig'ini muxlislarga taqdim etgan edi. Va 2019 yil yanvar oyida u uchun juda chiroyli klip suratga olgan. Sardor Rahimxon bugungi kunda qanday ijod qilayotgani o'zingizga juda yaxshi ma'lum. U barchamizga ibrat bo'la oladigan inson sifatida faoliyat olib bormoqda. Bugungi kunda Sardor Rahimxon Ajr va Yurak amri loyihalarining muallifi hamdir. 2019 yil oxirlarida Sardor Rahimxon san'atdagi qo'shiqchilik faoliyatini yakunlab, ilmiy ma'rifiy yo'nalishda faoliyat yuritishni boshlagan va shu kungacha juda ko'plab namunaviy va foydali ijod qilib kelmoqda. Ijodkorimizning faoliyatiga omad tilagan holda bugungi videomizni yakunlaymiz. Barchangizga rahmat, doimo sog' va salomat bo'ling. صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأصحابه.